Ham sifat, ham narx gapirganda 7 ot kuchli motobloylar orasida manaman deydigan motobloy aynan mana shu Urus motoblogimiz bo'ladi akalar. Yevropa standartlariga to'laqonli javob beradi. Motor qismlari, materiallari, korobka qismlarini materiallari toza, qalin qilib ishlangan. Ayniqsa korobka qismi 600 talik korobka bilan jihozlangan. Bu motoblogimizga ishlash jarayonida qo'shimcha kuch beradi. Hech qanaqa qiyinchiliksiz sizlar xohlagan xizmatni bemalol qilib bera oladi. Bozorga yangi kirib kelgan bo'lsa ham, aynan mana shu Urus motoblogimiz xaridorlarimizga juda ham yoqqan, xizmat jihatdan мощный xizmat qilib berayotgan motoblogimiz aynan mana shu bo'ladi. Komplekti 4 qatordan 8 qator frezalari, agatlari bilan birgalikda bo'ladi akalar. Ballonlari 400 ga 10, korobkasi adashmaysizlar 2 litr naqd. 7 ot kuchli motobloklarga 1.7, maksimal 1.8 yog' ketayotgan joyda naqd 2 litr yog' quyganlaringda ham aynan mana shu korobka o'ziga 2 litr yog'ni bemalol ola oladi. Agarda kimga yana ham batafsilroq ma'lumot kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Manzilimiz Marg'ilon shahar Kombinat bozorida, telefon nomerlarimizni yozib qoldirdik. O'zbekistonda istalgan nuqtasiga доставка qilib beramiz akalar. Доставка miz kelishilgan holda bo'ladi. Tanlovda adashmanglar, biz sizlarni kutib qolamiz.